Birinchi navbatda rozigrishga o'zim to'xtatdim, o'zim stop berdim do'stlar. Lekin Husniddin, sen bitta qizni hayotini barbod qilishingni yana takrorlayapman. Qo'ymayman, ruxsat bermayman bu narsaga. Hamma narsaga nuqtani o'zim qo'ydim, sababi rozigrish qumorligidan xabar topdim va bu haromligidan xabar topdim. Menga harom pul kerak emasligini his qildim. Habib Brat kanaliga rahmat aytib qolaman, shu insonga ham shunchalik yoritib, shunchalik bir xalqni o'ylab chiqqanligidan va bugun shu faktlarni men ochib bermoqchiman sizlarga. Haqiqatlarni fakt bilan ochib bermoqchiman. Ey nonko'r, WhatsAppni ichida cheklari yarmi senda edi. Yarmi ham emas, bu ozginasi senda edi. O'sha odamlar pulini ololmay qoldi, bilib olgin. Lekin bu qilgan rasxodlari tan olmasdan qochib ketvordi. Meni yonimdan qochib ketvordi. Haligacha men Husniddinni topolganim yo'qman. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, sizlar bilan Habib Brat kanali admini Asqar. Garoj bizga Dodas TV'dan video murojaat keldi. Biz uni ham tingladik, uz globalni ham tingladik. Buni oxirgacha ko'ringlar. Nima uchun bu rozgurish tugaganligini hammasini Dodas TV tushuntirib o'tgan. Oxirgacha abzatini ko'rish kerak, tushunarli, panyatna bo'ladi. Nima uchun bu Alloh yo'liga mana shu rozgurish harom ekanligini bilib, mana shu yo'ldan qaytdi. Bu pulni kimlargadir qaytarib berdi, kimlargadir o'zini WhatsAppiga tushgan. UzGlobal TV'ga aloqaga chiqish qiyin bo'lyapti. Meni o'zim ham chiqa olmayapman. Bir chiqdi, tamom, yo'q. Uni WhatsAppiga tushgan cheklar Dodas TV'da yo'q. Cheklaringni taylanglar, pullaringni qaytaradi agar xohlasalaring, inshaalloh. Agar yana sizlarni takliflaring bo'lsa, kelinglar, meni taklifim ana shu pulni xayriya yo'liga, xayriya, qiynalgan oila yo qiynalgan kasallar yo kimgadir, mayli shu pulni siz yutmadingiz deb hisoblang o'zingizni. Ana shu pulni xudo xohlasa biron kishiga bir topshirib, musofirdagi mana shu sizlarni xudo xohlasa duodirib, syomka qilib, chatga qilib yuklaymiz kanalimizga. Bizdan uzoqlashmanglar, Dodas TV'ni murojaatni eshitinglar. Vabshe men uni unaqa deb o'ylaganim yo'q. Malades, ko'ngli ochiq, oxirigacha pulni qaytaraman dedi, gazini bossin. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman va bugun bir ikkita haqiqatlarni sizlarga aytib o'tib ketmoqchiman. Yaqin kunlarda UzGlobal TV kanali admini Husniddin tarafidan har xil ig'voyi, tuhmatli gaplar bilan menga, Markaz TV'da yana o'sha operator bo'lgan o'g'lingi bolaga nisbatan har xil ig'voyi, tuhmatlar qildi. Bu haqiqatlarni hammasini aynan men bilaman va men bu videomda hech kimga tuhmat qilmoqchi emasman va hech kimni dilini xira qilmoqchi emasman, hech kimga qalbiga ozor bermoqchi emasman. Bugun bir ikkita tuhmatlarga nuqta qo'ymoqchiman. Aziz yurtdoshlar, birinchi navbatda rozigrishga qaytib o'tib ketmoqchiman. Yaqinda biz Andijonli bir akaxonlar bilan fond qildik, fond tashkil qilindi. Shu fondda xudo xohlasa men ham bir o'zimni hissalarimni qo'shishni boshlayman. Rozigrishdan hozirgi paytda judayam kam insonlarni haqqi qolgan. Agarda sizlarni shu roziliklaringni bersanglar, shu pulinglarni ehson qilsak, shu nogironlarga, qariyalar uyiga shu ehson qilib sizlarga video rolik orqali bir ko'rsatsam, shu inson bir qariyalarni, nogironlarni bir duosini olsak. Bir ertangdan bir video chiqaraman do'stlar. Nogironlar uyiga borib bir chiroyli ehsonimizni qildik va bu o'sha yerdagi bir manzarani ko'rib ko'zimga ko'z yosh keldi. Alhamdulillah, birinchi navbatda soppa sog'ligimizdan Allohga shukrlar qilishimiz kerak. Ba'zida nolib qolamiz. Ba'zida bir nolib bu hayotni tashvishlaridan ba'zida to'yib ketamiz. Lekin shu payt shu insonlarni ko'rsak, Allohga ham sanolar bo'lishini, alhamdulilloh deyishni o'rganamiz ekan do'stlar. Birinchi navbatda rozigrishga o'zim to'xtatdim, o'zim stop berdim do'stlar. Hech qanday Husniddin yoki boshqasi nuqta qo'ygani yoki biletlar sotilmay qolganidan emas bu. Hamma narsaga nuqtani o'zim qo'ydim, sababi rozigrish qumorligidan xabar topdim va bu haromligidan xabar topdim. Menga harom pul kerak emasligini his qildim. Dilimga bir iymonni Alloh berdi va bir ikkita shu nima deydi, domlalarni, bir ma'ruzalarni eshitib qolib
ro'zig'irish qilish aynan menga emasligini his qildim. I birovni haqqini ham yemasligini o'zi oldindan his qilganman va birovni haqqiga xiyonat qilmaganman ham shu paytgacha. Lekin juda ham ko'p tuhmatli toshlar bizga shu paytgacha otilgan, buni kanalimizdagi insonlar ham biladi. Husnuddinga men ortiqcha gap gapirmoqchi emasman. Avvalo Alloh bu insonga insof bersin. Alloh insof bermasa qiyin. Chunki bu insonni qilayotgan ishlari, oborayotgan gaplarida juda ham ko'p yolg'onlar mavjud va bugun shu faktlarni men ochib bermoqchiman sizlarga. Haqiqatlarni fakt bilan ochib bermoqchiman. Husnuddin yaqinda uylanasi mart oyida. Lekin bu to'yinga men chek qo'yaman, sababi seni orqangdan bir qiz bola hayoti barbod bo'lishini xolamayman. Bitta qizning hayotiga yorug'lik emas, qorong'ulik olib kirishinga men chidolmayman. Shuning uchun iltimos qilaman, to'yingni to'xtat. Keyin men tek qolaman. Agarda seni to'ying bo'ladiganini eshitib qolsam, men oxirgacha sen bilan olishaman, Husniddin. Chunki sen u qizning hayotini xorom qilmoqchisan. U qizning hayotiga yorug'lik emas, qorong'ulik olib kirmoqchisan. Ichingda qoralik bor seni. Seni iching yorug' inson emassan. Seni Alloh bu dunyoda jazolab qo'ygan insonsan, tushunyapsanmi? Ro'za kirish haqida juda ham mana shu pul temasi ustida juda ko'p tuhmat qilib olibsan, lekin moru men senga qoyil qoldim lekin. Meni pulga ko'zim to'q insonman, ota-onam to'q katta qilgan meni. Shuning uchun birovni haqqi teshib chiqishini bilib, ayarda senga o'xshagan inson bo'lganimda avvalo shu pul seni teshib chiqardi, bilib olgin, seni teshib chiqardi. Lekin seni orqangdan men javob beryapman. Misol, men bu ro'za kirishda 3000 dollar zarar qildim, bilib olgin, 3000 dollar zarar qilyapman. O'zi aslida shu zararni yarmini sen qoplab berishing kerak, chunki ishda sherikchilikka 50-50 bo'ladi, zarar ham, foyda ham. Agarda bundan sen foyda qilganingda pulini olarding. Endi zarar qildingda, zarar qilingandan keyin sen shubhat yo'qib qo'yibsan. Ro'za kirishda bitta narsada, do'stlar, men bilet zor ketyapti turgan paytda men to'xtatdim. To'xtatganimdan keyin ro'za kirishda to'xtatishimni bilib, husnini yo'q g'oyib bo'lib qoldi. I sababi ham bor bu g'oyib bo'lib qolishini. Uni juda ko'p sirlarini bilib qoldim-da men. Juda ko'p sirlarini bilib, yaxshilikka tortdi-da. O'sha yomonlayotib turgan meni yonimdagi insonlar 5 mahal namoz o'qiydi hammasi. Alhamdulillah, shu insonlar buni namoz o'qishga o'rgatdi. Shu insonlar. Lekin hozir bu namoz o'qiydimi bilmayman. Qanday yuribdi, nima qilib yuribdi, lekin bitta narsa yana, do'stlar, men bugun faktlarni bitta-bitta keltirib o'taman. Bu gapirishimdan oldin, do'stlar, shu tushgan mablag'da ozgina qismi qolgan, 2000mi, 2200 dollari qolgan, do'stlar. Balkim 2500dir. Chunki chora yarmi ozgina nimasi Husniddinni WhatsAppiga tashalgan. WhatsAppdagi nomerlarni menga hali cheklarni tashab bergan yo'q Husniddin. Bu narsani erkak bo'lsang tan ol, endi sen ja erkak emassan, uzr. Shuning uchun agarda kimda-kim pul o'tkazib pulini ololmayotgan bo'lsa, do'stlar, agar xolasanglar yaxshilik yo'lida qariyalarga, nogironlarga ehson qilamiz. Agarda kimda-kim mablag' juda ham zarur bo'lsa, Telegram orqali 93 kod bilan 986600 raqamiga o'zimning nomerim, o'zimning Telegramim, telefon qilsanglar, telefon nomer unchalik ishlamaydi, lekin Telegram nomerim shunda, Telegramdan murojaat qilinglar, do'stlar. Qo'limdan kelgancha harakat qilib, tezlashtirib pulinglarni qilib berishga harakat qilaman. Lekin Husniddin, sendan o'sha pulimni olaman, xudo xolasa sen bilan ko'rishamiz, i xalqqa kimligingni, asl yuzingni ko'rsatib beraman. Xalq, bu inson yaxshi inson emas. Men seni qanaqa insonligingni, nima ishlar qilganingni, nima bo'q yeb yurganlaringni hammasini fakti bilan keltirib beraman. Xalqqa asl yuzingni ko'rsataman. Hech kim seni hurmat qilmay qoladi. Lekin Husniddin, sen bitta qizning hayotini barbod qilishingni yana takrorlayapman. Qo'ymayman, ruxsat bermayman bu narsaga. Oxirgacha kurashaman, bilib olgin. I mana misol uchun markaz sivini yomonlabsan. Xo'p, bechani markaz sivi senga nima yomonlik qildi? Har doim yaxshilik qilib kelgani shu bolada. Men ham yomon ko'rardim shu markaz sivini. Bo'ldi, men Muhammad Rasulullohni bir-ikki marta ko'rishib gaplashganimizdan keyin ko'cha ko'rgan insonligini sal bildim-da. Ungacha bu iflos, mana shu maraz Husniddin. Shu insonni ko'tini ko'ylab menga yomon ko'rsatib qo'ygani va bu inson bilan ham to'qnash keldi. Birinchi navbatda shuni Husniddin tarafini olib, men Telegram orqali shu markaz TV bilan juda ham ko'p o'rtamizda kelishmovchiliklar kelib chiqdi, chunki buni yomon qora qilib ko'rsatib qo'ydi-da. Men hali gaplashmasdan oldim, men bitta nimada mas edim.
markaz bilan ko'rishyapmiz, normalni gaplashdik, jicha ozgina bir-birimizdan qo'pol ham gaplashdik hali joyda. И men Husnini chaqirib, bu yoqqa kelgin, sen duh o'chib, qaltirab kelyapti. Men qo'rqaman, mashhur. Nimadan qo'rqasan? Yeb qo'ygan joying bormi undan? Yo'q. Qarzing bormi deyapman? Yo'q deyapti. Qarzing bormi, yo'qmi? To'g'risini gapirdim, do'q qildim o'zim ham. Agar qarzing bo'lmasa, mashinadan seni olib chiqib ketaman. Agar qarzing bo'lsa, tanog'ingda pulingni qilib ber desam, bunday yoniga Muhammad Transport'ga kelyapti, qarzing bor edi-yu, nima tanolmayapsan? Ey insofsiz degandan keyin. Husniddin, Muhammad Rasul, Ulug'bek, ularni ham agar pulini yegan bo'lsang, mana isboti bilan bor, qaytarib bersang yaxshi bo'ladi. To'g'ri, mana shu qarzim bor rostdan ham deyapti. Qancha qarzing bor dedim, 1700 dollar ham qarzim bor dedi. O'shda hisobladi, telefonini ochib, o'sha oyda tushgan pullarni hisobladi. Muncha demak, yarmi muncha bo'lar ekan o'sha pulda, seni muncha qarzing bor. Muhammad Rasul aka pulingizni qilib beradi, har oy, bir oy, ikki oylab, uch oy, besh oy, olti oyda uzvoradi 200-300 100 dollar qilib deb gapirdim. Gapirsam 5 olindi hali joyda. Uchalamizdan 5 ta oldiydi. Olib turib ketdik, bo'ldi, qarzini tan oldida, shundan keyin men shu Farg'onadan bitta ofis qildim, mana shu bola bilan birgalikda qilamiz deb qilib turib, men dedi hozir bir soatda kelaman deb Toshkentga chiqib ketdi. O'shanda Muhammad Rasul bilan chiqib ketgan ekan, qaytib keldida, kelib turib bor dedim. Ertalab kelyapti narsasi, men uxlayotgan paytimda bondod namozidan jich oldim, shu sherigim uyg'onib qolib ko'rib qoldi, sekin suruvorayotib turgan ekan bu bola. Keyin chatda chiqdim-da dedim, to'xta dedim, sen meni qo'limda bir ikkita faktlaring bor, Muhammad Rasul akani chaqirib chiq bu yoqqa dedim. Desam bo'ldi, hozir chaqirib chiqaman debdi, chiqib ketib chiqib turib yubordi, yo'q oldi o'sha payt, ketibordi. И men Muhammad Rasul akadan xafa bo'ldim, u kuni telefonlashyapmanda, aka shunaqa qildingiz o'sha payt, xullas ketibordingiz-ku u bilan dedim. Desam uka, men mashhur bilan ko'rishtirmaysan, mehmon kelganda ko'rishmaydim u bola desam, ha u uxlayapti deb menga javob berdi bu bola, keyin ketdim deyapti. Ey nonko'r, WhatsAppni ichida cheklari yarmi senda edi, yarmi ham emas, bu ozginasi senda edi. O'sha odamlar pulini ololmay qoldi, bilib olgin. WhatsAppni, seni WhatsAppingga murojaat qilishgan edi. Lekin juda ko'pi, mana rost bo'lsa gapirishadi, mana juda ko'piga pul tashlab berdim men. Sen iflosni orqasidan o'zi shunaqa narsalar bo'lyapti, bilib olgin. Lekin seni mendan qarzing bor. Men seni o'rningga xalqni pulini yoki xayriya orqali men qilaman. Lekin seni bo'yningda qarzing qoladi, bilib ol. Sen Toshkentga meni yonimga yig'lab borgan paytlaringda eslagin. Bechara bo'lib yurarding, to'g'ri? Meni yurtim telekanalda, markaziy studiyada ishlagan paytlaringda eslagin. O'shanda seni men qiziqtirganman. Ey, davay Husniddin, talanting bor. Yaxshi emalar olib chiqalasan. Deganimda men qo'rqamanda mashhur deb sen gapirgansan, to'g'rimi? Ha, olib chiq mana, qil mana. Blogerlik qil, yaxshi pul topyapmiz, yaxshi mablag' qilamiz deganman. 800 dan 1.5 mingta odam bilan kelgansan, davay ular shu kanalingni deb turib, yo'l ko'rsatganman. Mana videolar endi o'chirib, mana o'yin videoing bo'lmaydi deb. И monetizatsiyaga pulga o'zim ulab, reklamalaringni ham o'zim qilib berganman. Noyabrda 16-larida sen bilan telefonlashyapmiz, Madinani o'limini orqasidan seni Madinani o'sha qarshi tarafi seni samasud qilishdi. Lekin o'sha samasuddan seni men olib chiqib ketdim. O'sha insonlar bilan men gaplashdim. Seni o'ltirib yubormoqchi edi ular, urmoqchi edi, boshqa narsa qilmoqchi edi. Hamma zaps turibdi menda Husnida, hammasi gaplashganlarim. И seni Farg'onaga olib kelib oldim. Seni to'g'risi gap yolg'on emas. Minnat qilib qo'ygan bo'lmay, seni pashti noyabr, dekabr, yanvar bo'lsa shu pashti to'r oy seni pulni hamma kamchiligingni qilib 100 so'm cho'ntagingdan pul ketkazmoqdan men boqdimda seni. Rostdan yo'l keragiga, boshqa narsaga, juda ko'p narsalarga pul rasxot bo'ldi. O'shalar hammasini men qildim, sen bir tiyin pul qilganing yo'qsan. И
Ali operator degan bolangni ham otganing roz. Juda ko'p insonlarni otgansan. Men borib bular ishonsa, men ishonmagan ekanman. Ey, qo'y, bunaqa inson emas bu. Yaxshi bola-yu degan ekanman. Sen nimalar qilib tashlading? Nimalar qilib tashlading sen? Sen yaxshilikni qadriga yetmaysan ekan. Ey, menda seni zo'r zapislaring bor. Juda ham ko'p videolaring bor. Juda ham ko'p nohaq narsalaring bor. Buni birinchi navbatda dadangga ko'rsataman yaqinda. Uylanayotgan qizingni topaman Andijonga borib. Shu insonlar uydagilarga shu videolarni, shu zapslarni hammasini taqdim etaman. Endi bilmadim, u yog'ini ota-onang biladi. Men lekin xalqqa yoniga olib chiqib seni sharmanda qilmoqchi emasman hozir. Chunki seni orqangdan bitta qiz umri xazon bo'lishini xolamayman. Ular ham bir insonni bolasi. Senga maslahatim bu dunyoda uylanmay o'ta qolgin. Uylanma, iltimos qilaman senga. Birovni qizini hech qachon xoruzor qilib qo'ymayin. Gunohkorda o'zi juda ko'p gunoh ishlarni qilib yuribsan. Bu dunyoyingni o'ylab, u dunyoningni o'ylamasdan juda katta gunoh ishlar qilyapsan. Iltimos, bas qilgin hamma narsani, bas qil. Lekin bu qilgan rasxodlari tan olmasdan qochib ketvordi. Meni yonimdan qochib ketvordi. Haligacha men Husniddinni topolganim yo'qman. Andijonda 10 marta bordim. O'sha kunining o'zida kvartirasini alishtiribdi, bor, ketib oq. Kvartirasidan ham ko'chib ketibdi. Dadasining yoniga bordim. Dadasi ham yo'q dedi. Uyigacha bordim. Hamma joyda o'qitardim. Lekin Husniddin shuni unutmagin. Tog' tog' bilan ko'rishmasa ham inson inson bilan ko'rishadi. Yer dumaloq, bir kun yo'limdan chiqishim bor. Seni qo'rqitmoqchi emasman. O'sha yerda o'zida kamerani yoqib sen bilan suhbat quramiz. Hamma faktlarni bitta-bitta keltirib o'taman. Xalqning yonida sen yolg'onchiligingni isbotlab beraman, qanday insonligini ham isbotlab beraman. Bilib olgin. Tepamda Xudo turibdi. Iltimos qilaman Husniddin, Allohni qo'shmagin bu ishga. O'zi juda ham ko'p harom ishlarni qilib yuribsan. Allohni qo'shib qasam ichmagin, iltimos qilaman sendan. Erkakda labz bo'ladi. Labziga javob berish kerak. Allohni hamma narsaga qo'shavermagin. Lekin men xalqni hamma pullarini o'sha ehson qilibmi, o'ziga qaytaribmi, joy-joyiga qo'yaman, lekin seni haqqimda men olaman, bilib olgin. Sen bo'ldi, qutuldim men, bitta video chiqarib qo'ydim, xalqni ishonchiga kirdim deb o'ylamagin. Hali sen haqingda juda ham ko'p ma'lumotlarni xalq bilishni boshlaydi. Qani kim seni hurmat qilar ekan keyin? Ey, yana bitta narsada Husniddin, seni Alloh jazolab bo'lgan bandasan-da bu dunyoda nafsingni orqasidan ketding sen. Nafsingni quvding. O'z nafsingni qondirish uchun juda harom ishlar qilding. Bu narsani xalqqa bugun ko'rsatmoqchi edim. Lekin buni payti keladi, bilib olgin. Buni payti keladi. Avvalo, seni to'ying bo'lishini men istamayman va boshqa seni haqingni bilgan odamlar ham bu narsani istamaydi, xohlamaydi. Shuning uchun bizdan xafa bo'lmagin. Men shu insonni uyini topaman, uylanayotgan qizingni va ota-onangga borib, shu sen haqingda ozgina ma'lumotlarni tashlab beraman. Shundan keyin men ko'nglim xijir bo'lmaydi, bir Allohning yonida ham o'zimni bir nima deydi? O'zimni bir xoli qilib qo'ygan bo'laman. Aziz yurtdoshlar, agar rozigirish tayyorda bizni tushungan bo'lsanglar, shu pullarni xolasanglar ehson qilib yuboraylik, xolasanglar 93986600 raqamiga Telegram orqali murojaat qilinglar. Avvalo chekinglarni tashlanglar. Agarda kimda-kim ehson qilmoqchi bo'lsa, mana yaqinda ham video chiqaraman nogironlar haqida. Bir ko'rib ko'zingizdan ko'z yosh oqib ketadi bu insonlarni. To'g'risi. Keyin juda ham har hafta Xudo xolasi ehson dasturimizni ommaga taqdim etamiz va Husniddinni Xudo xolasi tog' bilan uchrashmasa ham odam bilan uchrashadi. Albatta bu insonning yoniga borib o'shda gapirgan gaplarini, tuhmatlarini isbotlab berishini so'rayman va bu odamni topaman, sizlarga va'da beraman va video qilib chiqaraman. Men boshqa gapim yo'q, salomat bo'linglar. Men haqimda har xil ig'vo, tuhmat tarqatyapti degan insonlar iltimos qilaman. Bilib bilmasdan bir tuhmat toshlarini otmanglar, tuhmat juda ham yomon narsa. Tuhmat qilmanglar iltimos. Salomat bo'linglar. Habib Brat kanaliga rahmat aytib qolaman, shu insonga ham shunchalik yoritib, shunchalik bir xalqni o'ylab chiqqanligidan. O'zi men davno chiqmoqchi edim, lekin o'zgina payt saqlayib turuvdim. Mana ko'plab insonlarning pulini qaytarganimizdan keyin mana chiqib gapiryapman va Xudo xolasi hech kim haqqi bizda qolib ketmaydi, hammasini yoki ehson orqali yoki o'zlariga qaytarish berib orqali bir hal qilamiz bu narsani do'stlar. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.
ommadan men xalqdan uzr so'rab qolaman. Avvalo bizga juda ko'p tuhmat bo'ldi, lekin shu tuhmatlarga ham javob berishga tayyormiz. Sog' bo'linglar. Pul xayriyaga ishlatilsinmi? Yoslarga qaytsinmi? Kommentariyada o'zlaringning fikrlaringni bildiringlar. Hammaga rahmat e'tibor uchun. Sog' bo'lasizlar, kuzatinglar oxirigacha.